Assalomu alaykum hammaga. Tonggi soat 6 bo'lyapti. Kecha 6 ga граница ga bergandim, kirib chiqishdi. Alhamdulillah. O'tib keldingizmi граница dan? Ha, o'tib keldik граница dan. Qaytib kelish bu Yo'llar narsa zo'r, bo'ladimi? Muammolar yo'q. Миграционка ni oldilaringiz. Миграционка lar ham toza 100% ekan. Миграционный larni oldik mana, xudo xohlasa, mana. Миграционный lar eson-omon olindi kelib mana. Oldik mana. Moskva tomon ketamiz. Без документ ikkita odamimiz bordi, necha pul ketdi? Yo'lda ushlagan tog'alarga. Yo'lda ushladi, necha pul pulimiz ketdi tog'alarga? 3000 ketdi, 3000 Ha, ketdi. 3000 dan berdik. Boshqa u yoqda граница gacha ushlagani yo'qmi? Yo'q, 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 yo'q. Kafedan boshqa водитель ga berdim, biron qo'pol, нападать qilib, bir burchakka olib borib sizlarni pul olib biron narsa qildimi yoki yo'qmi? Yo'q, hammasi Yo'q, yo'q, chiroyli, yaxshi hammasi bo'ldi. Chiroyli. Bo'lmasa- Yo'llar ravon. Rozimiz, aka? Rozimiz, rozimiz. Ha, tamom, aka. Endi yo'limizni bersin, Moskva tomon ketdik. Xizmat Xudo граница xizmati kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa. Ishonadi, ishonadi, o'g'ri kelamiz. Xudo xohlasa.